Biz bugungi video lavhamizda zaytun yog'iga ozgina tuz aralashtirib, suyak bo'g'im qismlariga foydalansangiz, qanday ijobiy natijaga erishishingiz mumkinligi haqida aytib o'tamiz. Osteoxondroz kasalligi, umurtqalar aro diskining keskin distrofik o'zgarishidan kelib chiqadigan kasallik bo'lib, odatda umurtqalarning o'ziga xos moslashuvchanligining yo'qolishi bilan kuzatiladi. Biz sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan retseptimizni qo'llash orqali esa osteoxondrozda kuzatiladigan og'riqlardan butunlay xalos bo'lib, osteoxondroz kasalligining rivojlanishini ham birmuncha kamayishiga erishishingiz mumkin bo'ladi. Bu retseptimizni tayyorlash uchun esa bizga 10 osh qoshiq dengiz tuzi va 20 osh qoshiq qayta ishlov berilmagan zaytun yog'i kerak bo'ladi xolos. Oldin bitta shisha idishga zaytun yog'i va dengiz tuzini solgan holda tuz erigunga qadar yaxshilab aralashtiriladi va tayyor bo'lgan aralashmani qorong'u xonada saqlash kerak bo'ladi. Bir necha kundan keyin aralashmamiz oq suspensiya holatiga kelgach, aralashmani qayta aralashtirilgan holatda osteoxondroz kuzatilgan umurtqa bo'g'imlarga surtib massaj qilish kerak bo'ladi. Massaj qilish dastlab 2 daqiqadan boshlanib, har kuni sekinlik bilan oshirib boriladi va 20 daqiqaga yetkazish tavsiya qilinadi. Massaj tugagach, shu sohani sochiq bilan artib tashlash kerak bo'ladi. Muolajani har kuni bir mahaldan uyquga yotishdan oldin 10 kun davom qildirish kerak bo'ladi. Bu vaqt davomida esa qon aylanish ancha faollashib, to'qimalarning regeneratsiyasi tiklanib, umurtqa pog'onasidagi og'riqlar yo'qolib, uning harakati ham faollashib, o'zingizdagi yengillik va salomatlik hissini seza boshlaysiz. Bundan tashqari bu muolajani bosh terisiga ham qo'llash tavsiya qilinadi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.